Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotlariga ko'ra, Yevropa davlatlarida qizamiq kasalligi bo'yicha epidvaziyat noxush bo'lganligi uchun bizning respublikada Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan qator chiqarilgan ko'rsatma xatlar asosida qizamiq kasalligiga qarshi 2 fevraldan 14 fevralgacha ommaviy emlash kunlari, immunizatsiya haftaligi deb e'lon qilindi. Shu haftalik asosida viloyatimizda 6 oylikdan 1 yoshgacha va 1 yoshdan 7 yoshgacha hamda 30 yoshgacha bo'lgan aholining ro'yxati va rejasi tuzilib, shu asosda emlash kunlari boshlandi va bugungi kunda aytib o'tishim kerakki, qizamiq kasalligiga qarshi emlash ishlari milliy emlash kalendari asosida 1 yoshda va 6 yoshda KPK, ya'ni 3 valentli qizamiq parasit qizilcha vaksinasi asosida olib borilayotgan bo'lsa, bu qo'shimcha emlash ishimiz monovalentli toza qizamiq vaksinasi yordamida olib borilyapti. Shuni aytib o'tishim kerakki, 6 oylikdan boshlab emlanish natijasida bu bolalarimiz orasida biroz kasallanishning kamayishiga erishamiz va katta yoshdagi emlanmagan yoki bir marotaba emlanib, emlashdan qolib ketgan bolalarni topib emlash natijasida umumjamoa immunitetni hosil qilib, viloyatda qizamiq kasalligi bo'yicha epidemiologik vaziyatning barqarorlashuviga erishishimiz mumkin. Hozirgi kunda viloyatda bolalarning va 30 yoshgacha bo'lgan aholining ro'yxati tuzilgan. 6 oylikdan 1 yoshgacha bo'lgan bolalar albatta birinchi emlashni qizamiq vaksinasi bilan olishi kerak va 1 yoshi 3 oylikda yana bir marta toza valentli, 1 valentli qizamiq vaksinasi bilan emlash olishi shart. Bundan tashqari katta yoshda agar 6 yoshdan o'tib bir marotaba emlangan bo'lsa, yana bir marotaba mana shu vaksina bilan emlanishi shart hisoblanadi. Bu albatta Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ko'rsatmasiga asosan olib borilayotgan ishlar hisoblanadi. San-Epid qo'mita Samarqand viloyati va uning hududiy bo'limlari tomonidan berilgan topshiriqqa asosan 6 oylikdan 1 yoshgacha va 1 yoshdan 7 yoshgacha hamda 30 yoshgacha bo'lgan emlashdan qolib ketgan, bir marotaba emlangan yoki umuman emlanmagan aholining ro'yxati tuzildi va bu bugungi kunda 30 mingdan yuqori sonni tashkil etadi. 2 fevraldan boshlab hozirgi kungacha emlash 16 mingdan yuqorini tashkil qilib, 50% ni tashkil qilyapti. Hozirgi kunda emlash ishlari davom etyapti va aholi orasidan qolib ketganlar, tibbiy cheklov berilib, har xil sababdan qolib ketgan yoki bosh tortgan aholi aniqlanib, ular emlash bilan qamrab olinyapti.